Mamlakatimizda eksportni rivojlantirish bo'yicha bosqichma-bosqich chora-tadbirlar amalga oshirilib, huquqiy asoslar mustahkamlanyapti. Eksport faoliyatini yanada qo'llab-quvvatlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror ham soha vakillariga yanada ko'proq imkoniyatlar berishga qaratilgani bilan ahamiyatli. Masalan, avvallari temir yo'l transportida mahsulot eksport qilinganda tashish xarajatlarining 50%gacha qismini kompensatsiya qilishga subsidiya taqdim etish nazarda tutilgan bo'lsa, mazkur hujjat bilan joriy yil 1-apreldan boshlab ushbu tartib avtomobil va havo transporti orqali mahsulot eksport qilishga ham tatbiq etilib boshlandi. Bugun eksport xohish emas ehtiyoj. Aslida har bir davrda ham korxonalar shu asnoda mamlakat taraqqiyoti uchun aynan eksport va importga asoslangan savdo aloqalari lozim va shart bo'lib kelgan. Zero bu iqtisodiyotni kuchli, xalqni esa farovon qilishda muhim. So'nggi yillarda yurtimizda tadbirkorlik subyektlarining eksport faoliyatini davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash va rag'batlantirishga qaratilayotgan doimiy e'tibor ham shu vajdan. Xususan, O'zbekiston Respublikasi Investitsiyalar va Tashqi savdo vazirligi huzurida eksportni rag'batlantirish agentligi tashkil etilishi shu orqali eksport hajmini oshirish maqsadida soha korxonalari uchun yaratilgan moliyaviy ko'mak berish mexanizmlari. Joriy yil 7-may kuni qabul qilingan eksport faoliyatini yanada qo'llab-quvvatlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror esa ayni yo'nalishdagi sa'y-harakatlarga munosib burilish yasadi. Mahalliy mahsulotni jahon bozoriga yanada qulay sharoitlar bilan yetkazib berishni maqsad qilgan hujjatdagi asosiy o'zgarishlardan biri. Joriy yil 1-apreldan boshlab mahsulotni eksport qilish xarajatlarini qoplash uchun beriladigan subsidiyalar nafaqat temir yo'l, balki avtomobil va havo transportida ham qo'llanilishi yo'lga qo'yilganidir. O'zbekistonning geografik joylashuvi nuqtai nazaridan, shu jumladan pandemiya sharoitida xalqaro bozorlarda ayrim transport koridorlarining yopilishini e'tiborga oladigan bo'lsak, bugungi kunda mahalliy eksportyorlarning eksport qiymatidagi transport xarajatlarining ulushi katta hisoblanadi. Shu sababli mahalliy tadbirkorlar tomonidan transport xarajatlarini qoplashda amaliy yordam berish to'g'risida bir qancha murojaatlar kelib tushgan edi. Endi eksportyorlarning nafaqat temir yo'l orqali tashilgan mahsulotlar uchun, balki avtotransport orqali va havo transporti orqali tashilgan mahsulotlari uchun ham 50%gacha davlat tomonidan kompensatsiya berish tizimi yaratildi. Mana ko'p kutilmagan ijro. Erta tongdan Toshkent shahridan Moskva va Dubayga jo'nab ketayotgan yuk karvoni. Bu yerda yurtimizda yetishtirilgan jami 15 tonna gilos, 4 tonna o'rik, 500 kg qulupnay va 8 tonna brokoli kabi meva-sabzavotlar eksportga yo'naltirilmoqda. Hozirgi kunda respublikamizda qishloq xo'jalik mahsulotlari yetishtirish mavsumi boshlandi. Mana bugun 1-kun Rossiyaning Moskva shahriga 14 tonna gilos jo'natildi. Bundan tashqari hozir mana Arab Amirligini Dubay shahriga 23 tonna mana gilos olib keldi. Hozir yana 40 tonnaga mo'ljallanib turibdi. O'zbekiston Airways va O'zbekiston Airports xodimlari tomonidan bu qishloq xo'jalikda yetishtirilgan mahsulotlarni o'z vaqtida sifatli yetkazib berish choralari amalga oshirilyapti. Shu munosabat bilan barcha eksportyorlarimiz ushbu imkoniyatlardan foydalanib qolishini so'rab qolamiz. Bu havo yo'llari orqali bo'lgan birgina misol. Endi shu tarzda yuzlab samolyotlar, avtotransport vositalari, O'zbekistonda ishlab chiqarilgan yorliqli mahsulotlari va albatta qo'shimcha qator imtiyozlar bilan jahon bozori tomon yo'l oladi. Ayni damda O'zbekiston Airways aksiyadorlik jamiyati tomonidan Toshkent, Navoiy, Dubay, Toshkent, Namangan, Moskva, Toshkent, Seul, Toshkent, Shanghai, Toshkent, Pekin, Toshkent, London yo'nalishlarida Boeing 767 samolyotlarida muntazam yuk tashuvlari amalga oshirilmoqda. Qolaversa, kelib tushgan buyurtmalar asosida Toshkent, Moskva, Toshkent, Shanghai, Toshkent, Dubay, Namangan, London, Namangan, Seul, Navoiy, Moskva, Toshkent, Novosibirsk, Toshkent, Tyanzin yo'nalishlarida esa charter yuk parvozlari uchun ham imkoniyatlar taqdim etilgan. Ish ko'lami shunday kechayu kunduz qizg'in. Ikkinchi tomonda esa Investitsiya va Tashqi savdo vazirligi tomonidan tashkil etilgan tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash respublika shtabi yangi taklif hamda muammolarni o'rganmoqda hamda tegishli tartibda choralar ko'rmoqda. Aniq ko'rsatmalar, imtiyozlar, samarali mexanizmni o'zida mujassam qilgan qaror shu tartibda amalda. Xaridorga tabiiy toza mahsulotga talab bo'lsa bor. Buyurtmalar ham shunga yarasha. Demak, jarayonlar davom etadi.